assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlar, katta rahmat albatta pardashga uchun juda ham minnatdor bo'ldim. Boshim osmonga yetdi. Albatta 23 o'yinimizda biletimiz tugadi. Video davomida biletlar ro'yxati bilan tanishasizlar. Finalimiz 20:00 Moskovskiy vremyasi bilan kechqurun, xudo xohlasa hammangizni kutaman. Albatta iltimosim, bitta like bosing, bexabar do'stlar xabardor bo'lib albatta biletlarni ko'rib chiqsin. Hamma taraf bir bo'lmay ham sheroy Alloh zinda va salomat bo'lsin. Hazor rahmat baroy dastgiri baroy e'tibortun. Ina bo'zi bizse biletash tamom shud. Dar davom video ro'yxati bilet o'qati sinosh bo'lsa hamma kasal like qo'yamizdan ham yakta bilet olib turib o'yinga qatnashingiz albatta 100 ming rublda o'tib ketingiz. Hammaga omad tilayman, keyingi o'yinga bilet sotilyapti. Biletdan ertadan keyin finali omad tilayman. Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun perizyovon brat turkmaniston tojik uzbek bapesh moshincha bu kattej salom kolxozobot salut leninobot xatlon junam zuray yangi botu kuray zamon korobotu kukara kukukuku mercedesu opel segere tu Optima vu BMW, Toyota e server. Sagirai millioner, bora zat pa container. Ayman bilet harida. Каштай куча чарида Мини финал харузас Сума биги бакуза Сабр бикун хамеша Кора хамаш садмеша Подписка кун лайкамон Чигаро и шайх замон Таскирима бошенгар Пеши шумо хамай сад Бози ма хакикатай Кулу молаш насимат Саломат боши брат Омат хамеша йорат Чигаро, чигаро Коришу модигаро, таскири кинен факат, канализа монтроро. Джигаро, джигаро, коришу модигаро, таскири кинен факат, канализа монтроро. Сабр бегун хамеша, кора хамай садмеша